Nechta donaligini yetgan yemishlarga e'tibor beramiz. Simlash beryapti. Aka endi buni shunday sotamizmi yoki taroziga qo'yamiz? Qishloq sharoitida o'zimizni mahalliy sharoitda 600-700 kg. Bularni hammasi sotiladi, do'stlar. Aka endi bularga qanchadan baho beryapsiz? Bularga 16 milliondan tarzda bo'lyapti. Mana akalar orqa tomonlardan ham ko'rsatib o'tiramiz. Go'sht tarnovoz. Bular ham jamunda o'sib ketmaydi, aka. O'sib ketadimi yo'q? Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar. Mana biz go'zal kentga keldik. Hozir do'stlar bu yerda molxona va simmentallar bor ekan. Shulardan videosini biz qildik. Juda chiroyli tarzda. Og'illari qanday sharoitda yemayapti va qanday holatda saqlanyapti. Shu haqda biz videolarni chiqaramiz. Boqilishi degan og'illarimizga biz oldini yopib shartamiz. Mana 2 mavsumga qish fasliga, demak yoz fasliga bo'ladigan og'illar hozirgi sharoitda mana bostirma deb aytiladi bizlar tilimizda. 6 metr eniga bo'yiga 20 metr ekan. 20 metr dedim, adashmasam. 40 metrmi bilmadim, juda uzun ekan. 40 metr dedikmi uzunligi? 45 metr. 45 metr ekan mana. 32 ta mol ketadi. Demak, ichiga 32 ta mol ketadi. Hozir ichkarilarini ham ko'rsatib o'tamiz. Oldi holatlari mana salofan bilan yopilgan ekan, aka. Bu ham yozgi, ham qishkida bu. Ikki sezonga. Ha, ekonomichni varianti. Ekonomichni varianti. Chaydarcha aytganda ekonomichni variantida bu. Ichkari tomonlari polnas sementlangan. Mana beton bo'lingan. Oldi yo'lak bor. Oldi yo'lak bemalol araba bilan yimda yemishdi olib beraverasiz. Olib beraverasiz. Nechi metr shulari? 1.5 metrmi aka? 1 metr. Endi biz sal minora qilib yopganmiz. 1.5 metr bo'lganda. 1.5 metr, ha? 1.5 metr. Oxirlaridagi bir nechiga necha ekan? Bu oxirimiz ichi 80. Chuqurligi. Ha, chuqurligi 50. 50. Bu tomondan 50 ekan, ha, bu tomondan. Bu tomon 50. Eniga 80. 80. Eniga 80 ekan mana. Bu g'ish mollar yotadigan joyi oxirdan belgacha qancha ekan? 2 metr. 2.10 da. 2 metr 2.10. Mana. Bu tomondan ham 1 metr, ha, shu atrofda 1 metr ziyodroq qoldirganmiz xalta yurishiga. Xalta kirib orqadagi gulni olib chiqish uchun, ha? Mana yuqori qismlari, ha, demak, yantoqlar bosilgan. Bu yog'i yaxshi bir shuv olgan, chepir qo'yilgan, ha? Yaxlamaydi umuman. Yo'q. Issiq bo'lsa bo'ladi, lekin yaxlamaydi. Parniklarda ham salofan qo'yadik, to'g'rimi? Ha, parniklarga ham salofan qo'yadik. Salofan qo'yadi mana. Katta katta derazalar o'rnatilgan ekan mana. 5 ta qo'yilgan ekan, ha, aka? Ha, 5 ta qo'yilgan. 5 ta qo'yilgan ekan. Umumiy manshirga aka xarajatiga qancha ketdi? Endi bunga qurganimizga 3 yillar bo'lgan. Uzoq vaqt bo'ldi, ha, demak. 3 yillar bo'lgancha 30 milliondan ketgan bo'lganda. Ha, bu paxsadan bo'lganmi endi bu yoki? Paxsadan bo'lgan. Paxsadan bo'lgan. Paxsadan bo'lgan. Yo, beton tagi g'ish qilingan, polni. Polni g'ish qilingan ekan mana. G'ishlari ham mana ajoyib tarzda qilingan. Novoslar boqilyapti mana katta-katta novoslar. Mana sementallarni batafsil ma'lumot. Sementallarni boshlaymiz degandik. Mana sementallardan ham oldik. Ha, demak, hozir ko'rsatib o'tiramiz. Aka, bu yerda nechta sementall bor? Boqilayotganlardan. Bu yerda 15 ta bor bu yerda. Ha, bu yerda 15 ta bor, ha? Bu yerda 15 ta sementall bor. Sotiladi hammasi. Sotiladi. Bu necha yoshdan ekan? Bular eng kattasi 1 yosh, bu yog'i 8-9 oyliklar. 9 1 yoshda. Ha. 8-9 1 yosh deb olaveramiz, ha? Hozirgi kunda mana yem deyapti. Yem deyapti. Mana akalar, bu yerda hozir aytib o'tdi nechta donaligini, yetgan yemishlarga e'tibor beramiz, simlash beryapti. Aka, endi buni shunday sotamizmi yoki taroziga qo'yamizmi? Bularni xolasin oyoqlay, xolasin taraziga qo'yib ham oyoqlay ham beraveramiz. Oyoqlay ham beraveramiz, ha? Oyoqlay turganyamiz sotishga. O'zi yemiganiga qancha bo'lyapti bular? Yemga tashlangan. Hali bular boshlagan tashlaganimiz bular. Oddiy shu senach, kepak, nimalar bilan somon deyda berib boqyapmiz. Yemga o'tkazganimiz. Yemga endi 2 oylardan o'tkazsa bo'ladi. Endi yemga tashlash vaqti keldi-da. Endi keldi, ha? Ha, vaqti. Demak, endi yemga tashlasak bo'ladi. Aka, bularni eng ziyodi kilogrammi necha kilogacha bo'ladi? Bular endi o'zimizni qishloq sharoitida, o'zimizni mahalliy sharoitda 600-700 kilogrammgacha qiladi. Demak, 600-700 kilogrammda 500 kilogrammgacha. 500 kilogramm. 500 kilogramm, demak, normalni boqsak bir qancha vaqtda dedingiz? Endi ular 1 yil yoqish kerak, uni yemini o'zimizda ko'tara olmaydi. O'zimizda shu 350-400 kilogacha yemiga ko'pchilik chidamaydi, shu sababdan shuncha vaqt boqiladi deyapti mana akamiz. Har bitta novoslarni mana ko'rsatib o'tamiz. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, mana oltita.
yimda hammasi og'irda kallasi mana. Bular o'zimizni mollarga o'shga bir nakas bo'lmaydi. Shu tomonni aytib o'taylik. Faqat bular yeyish bilan shug'ullanadi. Katta kichkina, eng kattasi mana shu. Eng kattasi mana shunisiga. Mana do'stlar. Mana ko'ryapsizlar, yerda yalab beryapti. Xuron mollar o'zimiznikiga o'shqa nishqi chiqarib tashlamaydi. Chaqa unday ko'p. Mana. Bularni hammasi sotiladi. Aka bundan yana qolmay qolsa ham topib beraveramiz, ha? Kelaveradi, bular nasib bo'lsa kelaveradi. Bundan kelaveradi. 30 tadan ziyodini sotildi. 30 tadan ziyod bo'lgan ekan akalarimizniki sotilibdi mana. Hurmatli do'stlar, aka endi bularga qanchadan baho beryapsiz? Bularga 16 million so'mdan baho qo'yamiz. Demak, 16 million so'mdan har birtasiga baho qo'yilyapti. 16 million so'mdan. Hammasini bir kishi oladigan bo'lsa, kelishtiramiz, ko'proq oladiganlarga. Aka usul tariqasidan men kelib 3ta olsam yoki 4ta olsam, uzoqi 5tasigacha xo'p, mayli olishim mumkin. Qanchadan qilib berasiz? Kelishtiramiz aka. Ozgina kelishtirib, yanada arzonroq qilib beramiz. Yanada arzonroq qilib beramiz. Yanada arzonroq qilib beramiz, deyapti. Mana. Taglari g'ish ekan-da? Ha, g'ishdan qilingan. Ha. Ko'pchilik hozir shu yo'lga o'tdi, mana juda chiroyli tarzda bo'lyapti. Mana akalar orqa tomonlaridan ham ko'rsatib o'tiramiz. Go'shtlar navoz. Bular ham jamida o'sib ketmaydi, aka? O'sib ketadimi? Yo'q, bular o'sadi ham, simiradi ham. Ham o'sadi, ham simiradi. Simental boqqan o'g'lizlar biladi hammani o'zi. Simental boqadigan akalar bilasizlar mana. Bu xunojinlardan ham topib beramizmi aka buni? Xunojinlardan ham topib beramiz aka. Xunojinlardan ham topib beramiz, deyapti mana. Firmalarda ko'p ekan mana. Orqa tomonlariga e'tibor beraylik, mana yalpoq kelganda mana. Orqa tomonlar. Yimda yursa kattarib ketaveradi. Mana. Kelasizlar akalar, xohlaganlaringizni olishlaringiz mumkin mana. Ko'ryapsizlar mana. Faqat yetgan yemishni sinash ozroqgina kepaga aralashtiryapti ekan. Bida. Bida. Bu yog'i yeyapti. Ana. Joylarga hali yemlash kiritilgan. Bu g'unojinimiz ham, demak, bo'g'oz, ha? Bo'g'oz. 6 oylik. 6 oylik. Buni o'ziga qancha baho qo'yyapsiz? Buni o'ziga buni ham 18 million deyapsiz, kelishtiramiz buni ham. 18 million deyapsiz, kelishtirib beramiz. Necha oylik ekan bu? 6 oylik bo'g'oz. 6 oylik bo'g'oz. Birinchi tug'ishiga. Ikkinchi tug'ishiga. Ikkinchi. Suniy qochirildimi aka bu? Suniy qochirilgan. Suniy qochirilgan ekan mana. Bu yerda ko'p ekan mana. Demak, aka, hozirgi kunda o'zimiz sharoitda bu, masalan, maydalari, endi bular boqilishga tayyorlanib bo'ldi-da, bular og'ilda turaveradi. Bunga aka qandaydir ukol dorilari ham bormi? Bular o'zimizning mollarda endi ovsulga emlanadi, qorason, shu nimalarga emlanib keladi, hozir emlangan, bular polli emlangan. Shu uncha nima jaydari mollarga qaraganda uncha farqi ham yo'q. Demak, unaqa farqi yo'q. Farqi yo'q. Shu vaqtida prevkasini qil, vitaminlari bor, polni vitaminlarni qildirib tursa, mollar o'zgaraveradi. Qancha yegan sari o'zgaradi bu. Masalan, yoniga bitta jaydari ukizni olib kelib baylab qo'yib, masalan, bir kunda 2 kilo beradimi, 1 kilo beradimi, berib borsa, ikkovida ancha farq bo'ladi. Ha, demak, rezultatini ko'raveradi. Rezultatini ko'raveradi. Rezultatini ko'raveramiz ham. Emlanishlarga keladigan bo'lsa, hammasi emlangan. Bularga umuman emlanish shart emas. Demak, hozirgi kunda ob boqaman degan insonlar bo'ladigan bo'lsa, umuman bularni emlash shart emas ekan. Faqat olib borib boqaversak bo'ladi. Hamma emlashdan o'tgan. Ovsilga ham bo'ldi, o'sha. Ovsilga ham bo'lgan ekan. Qorasonga ham qilindi. Qilingan. Endi mana akalar, ko'raverasizlar. Bularni kilogramm qilishlarigacha aytib o'tdi. Mayda, kattalari bor mana. Mana o'rtadagilar o'zgina ikkalasi kichkinaroq ekan, bu katta. Qisqasi hammasi yaxshi mollar. Katta kichik. Katta kichikka qarab baholanadi. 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 Eng kichkinasiga qancha baho qo'yyapsiz aka? Endi bizlar hozir katta kichigiga bir umumiy 16 milliondan dedik, ularga kelishtiramiz. Ularga kelishtiramiz, ha? Mana mana, bunga qarang. Ajoyib ekan. Aka, bularni urug'likka saqlashsa bo'ladimi yoki yo'q? Urug'likka ham saqlasa bo'ladi. Urug'likka ham saqlasa bo'ladi, ha? Bo'ladi. Urug'likka saqlasa ham bo'lar ekan mana.